30 ming dollar ketgan Jiguli 07 ni bombasi. Автозвук ka umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ichlarini qarang. Полный кожа. Alcantara. Lacetti torpeda. Toyota avtomat коробка. Motori alohida tema. Priora. 30 ming dollar xarajat qilingan. Turishini qarang buni. Просто bomba, зверь. Боковой ni qarang. Yorib yuboray ishini. Bu menimcha suradigan bo'lsa ham yo'q bo'lib ketadi. 07 muxlislar shu yerdamisizlar? Orqa baraban. Balonni qarang, низкий посадка. Faqat toza.